Olas. Bittasini tanlab olasiz. Tushunyapsizmi? Bitta uchtadan bittasini tanlab qilasiz. Mana shunaqa deb yo'q, shartingiz, shartini ham tushunmayapsiz, o'zi yangisiz. O'rgataman sizni. Ikkinchi shartim Sevinchxon. Bu quloqingizni ham, bu quloqingizni ham menga tik qarab turing. Hech qanday qora pora, hech narsa qolmasligi kerak. Bezgaltir, mezgaltir, hamma narsa yechilishi kerak. Oppoq futbolka, oppoq shortingizda dushga tushib bizga 2 minut cho'milib berishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Uchinchi shartim, mayli yengilgina qiz bolasiz, qiynamayman. Bir stakan shampun ichib berasiz. Bir stakan shampun. Bittasini tanlang. Birinchisi arabski tamiz, chotka kiyinib. Shuni ko'rgan odam og'zini suv oqsin. Arabski. Shista kiyinib keling. Takoy kiyinib keling. Bu kiyinib bo'lmaydi. Seksualniy kiyinib keling.